Assalomu alaykum, Osiyo фасадный plitka ishqibozlari. Mana Osiyo фасадный plitkalarimizda мрамор ko'rinishidagi toshlarimiz juda chiroyli chiqyapti mana. Mana o'tgan videolarimizda ham ko'rsatib o'tganmiz bu joyda mana. Bu shlakablok, penoblok, xomg'isht pishgan g'isht umuman tanlamaydi aka. Reykada turadi bular. Mana ko'rib o'tishlari mumkin. Mana мрамор ko'rinishda juda chiroyli chiqyapti-da mana. Mana so'killari, mana so'kilning ustiga mana tunikafon ketadi, мокрый tunikafon. Mana sok bu laklanmagan holati, laklansa yana блеск chiroyli bo'lib ketadi juda. Devor tanlamas plitkalarimiz mana. Mana kelib tushyapti, mana ko'rib o'tishlaring mumkin. O'zbekiston bo'yicha kelishilgan narxlarda jo'natib beraveramiz. Ustalar ham bor. Bu biznesga qiziqqanlarga qoliplar ham ishlab chiqaramiz. Bizni manzil Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani. Kelib o'rganib ketishlari mumkin.